assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar bugun yana bitta avtobusimiz toshkentga kirib keldi hozir mana uh, skradka bularni taqlayapmiz sekin sekin ho'p bu yerda ko'rishimiz mumkin nima moshinalar bor bwid song plyus flakship oq va qora rang keldi keyin netalar keldi to'rt yuztaliklar mana yana bitta so'ng Plus i bitta bwyd ye ikki uchinchi pozitsiya коjaniy salon u yoqqa bitta nazar solamiz u yerda ikkita bwid han turibdi ikkalasi ham ful uchu to'qqiz sekundligi bitta oq bitta qora ikki ming yigirma ikki agar kimgadir moshina kelsa kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar ismim xo'ja akbar pastda nomerlar bor hammaga xayr salomat bo'linglar hozir sizlar bilan bitta biwad han uchu to'qqiz sekundligini bitta haydab ko'ramiz akalar qani ketdik ho'p akalar qani o'tirib oldik mana bu bitta ko'rinlar ichiga baho berib tashlanglar o'zinglar mana bu mana bu yoqlari ham yonadi a так hozir yo qilib beraman uyoqlarini a так yonardi короче подсветка mana bu yoqlarini xuddi деревянный qilib ishlangan polniй ful orqalari ko'rsanglar bo'ladi такой легкий mana busensorlarigacha bor климат konтtрол voy yomon qilgan moshinani а так akalar karоhе qani it haydaymiz bitta sport rejimiga qo'yamiz hozir mana sportga qo'ydik bismillah deb moshina уже o'tirganda резки bilinyapti takoy boshqachadao o'chirdik hop interfeysкороче aytyaptiki remenni taqtyapti moshina buovat qilishini qaranglar lekin bosib нормальны bosibqu orqaga yuramiz орче orqaga ham buksavat qilyaptida bu mashina hop mana turibmiz bitta spidometr ol o'rtoq mana короче ketdik mana вообще страшной страшно страшный лi короче nechi sekundda deb o'ylaysizlar akalar bu yuzgacha chiqishini mana bui surishini qaranglar u lekin norмальны suryapti akalar agar kimgadir <imgülüyor> kerak bo'lsa aloqadamiz kelib ko'rib ketsanglar ham bo'ladi bemalol bo'ldi